Qoraqalpog'istondan tashrif buyurgan yoshlar. Pegas show jamoasi, marhamat. Bugun katta jang. Bugungi jangga Pegas show birinchi marta chiqyapti. Vaqtdan yutaylik dedik-da. Askarlarim, sezyapsizlarmi? Nima? Chota kimdir qo'shiq aytyapti? Bugun katta jang. Bu joyga kimlar chiqmagan? Kimlar? Men qattan bilaman, o'zim birinchi marta chiqishim. Lekin mana bu joyda Hosila Rahimova qo'shiq aytganmi deyman? Uni qayerdan bildingiz? Takaningiz turibdi. Tempni ko'tarib olaylik dedik-da. Boshida bir narsa aytib ketay. Ayting. Unaqa bo'lsa, bugungi jang sari olg'a. Olga! Shuncha qilgan narsani barbod qildilaring-ku. Assalomu alaykum deganda va alaykum assalom deydiganlar assalomu alaykum. Mana bugun katta final. Mana yigitlar, men orzu qilardim. Shu katta xalqlar do'stlik san'at saroyiga chiqsam deb. Men ko'p mehnat qildim, ko'p ter to'kdim va bugun orzuimga erishdim. Rahmat. Mayli. Endi maqtanganim emas. Rosti biz o'zlarimizning tajribamizning orqasida yetib keldik. Tajriba bor bizda, rost aytish kerak. Ajaz aka, o'zingizning mikrofonga gapiring. O'zlarimizning tajribamiz bor, shu tajribamizning orqasida yetib keldik. Masalan, mana bu sahnalarni oldin ko'rmadi deb o'ylamang. Ajaz aka, sahnaga orqangizni qaratmang. Tajribaning orqasida yetib keldik endi biz shu. To'g'ri, biz juda kuchli mikrofon. Mana tajriba, mana professionalizm, hech kim sezmay qoldi-yu kelgan. Malades, mikrofon o'zi kelib ketdimi deb o'ylab qoldim. Mana, aka biz tajribali jamoa deyapmiz-da. Nukusdan ikkita jamoa chiqdi, Toshkentdan ikkita jamoa chiqdi, ha? Ayta bir. Mana viloyatdan ham ikkita jamoa chiqdi. Shuni aytdi. Lekin aslida Nukusdan bitta jamoa chiqqan ekan. Olmasiz Almazlı tagini shuni ayt. Yaxshilab surishtirsak, u aslida Navoiydan bo'lib chiqdi-da. Mana ko'rdinglarmi tajribam. Mikrofonni papuda ham tuzatib ketaveramiz biz degan. Ajinjaz aka, bekor turgandan 3-chi shartni rekvizitini tayyorlay beraylikmi? Nimaga? Baribir gapimiz yo'q. Gapi yo'qmi? Mayli, gapi yo'qlar, bora beringlar. Bugungi finalda men Mayli, hacha ba, ha deb turasizlar, kelinglar. Mana Ajnaz aka, biz necha yillardan beri mana bu kubokni ola olmayapmiz, to'g'rimi? To'g'ri. Qancha mehnat qilamiz, tirishamiz, lekin ola olmaymiz. Shuni oson oladigan odamni topdik biz. Yo'q, kim? Mana bu yoqda, James, come on. James.
Jamus, you and we. Kapni qisqasi kubokni qanaqa qilib olamiz? Ko'rsatchun. Bo'l bo'ladi. Hop. Kubokni qanaqa qilib olsak bo'ladi? Oson yo'li. Oson yo'li. Aha. Qanday? Aha. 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 Yeri. Şu aha, shunday qilamiz. Keyinchi? Ma. Olam aka. Kim? Olam aka. Mana olam aka. Xudo omadim. Sabrim. Ha. Nima dedi? Olam aka. Aha. Xudo omadim, kabirdim. Ha, omadim bersin. Bugungi finalga chiqishimizga endi hakamlar ko'pchilik yaxshilik qildi. Ha, to'g'ri. Lekin bugun mana Dilshod akani Jahongir akalar birinchi marta ko'ryapmiz. Yaxshilik qilmadi. Dilshod aka, bugungi o'yinda bir yaxshilik qiling. Qani turing aka. Birta yaxshilik qiling aka. Ko'kshim zo'r yarashib lekin. Ajinoz aka? Ha. U kimga yaxshilik qilyapti? Kimga emas, nimaga? Sen nimaga? O'tirgan stulshiga. U ham orasida damol tursin-da. Assalomu alaykum Dilmir ataqa. Qalay siz uyishlar kemper qarri aman ba? Qalay bola shaqa? Sanjar, nimaga Qoraqalpoqcha gapiryapsan? Yo, u bugun Qoraqalpoqcha gapirishi kerak. Nimaga? O'zi aytdi, mana ko'ringlar. Nima dedi? Qoraqalpoqlar haqida bugun fikr bildiraman. Agar taqdir nasib qilib finalga chiqsanglar, finalda Qoraqalpoqcha tabriklayman. Qani aka? Ayting aka. Ayting. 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 Bir eshitaylik. Ha. Eshitaylik. Gapiring. Va'da berdingiz-ku endi. Ana ko'rdingmi? Mana ayting, 4000 odam og'zingizga qarab turibdi. Ha. Ha. 4000 7 odam ekan. 4700. O! Mana Bekzod aka. Ha. Bekzod aka tanisizlarmi? Ha. Kim? Ekspert bu. Ekspert degan nima edi? Ekspert emas. Ha. Ekspert. Ha. Ha, ekspert. O'g'irlangan hazillarni biladi-da bu. Ha. Kigiz. Lekin uni yuzining o'zi o'g'irlangan hech kim bilmaydi-da. Ha, turing. Bekzod aka turing. Sal sahnaga qaraymiz. Yuzining o'zi o'g'irlangan hech kim bilmaydi. Sahnaga orqa. Sahnaga. Orqa. Qo'y. Orqaga qaraysiz. Qo'y. Mana. Qarindoshlar ya. Rahmat, rahmat. Bekzod akaning yuziga yarim bal jarima yoz. Unaqa bo'lsa, bugungi finalga chiqqanini isbotlash uchun kelgan Pega Show ketdi! Onang ko'ryapti qizini. Agarda dekanlar gift konkurs o'tkazsa qanaqa bo'ladi? Ko'ramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Men o'zimning legendarni dekanatli konkursimga start berdim. Mani konkursimda agarda talabalar sizlarga 3, 4, 5 degan baholar kerak bo'lsa, mani podpiska bo'limidagi 12 domlaga podpis etsa qilasizlar. Va shu video tagiga o'ta olmay yurgan 4 ta faningizni belgilab ketasizlar. Va shu videoni tankasi yo'q talabalarga jo'natsanglar bo'ladi. Aytib qo'yay, mani konkursimda galstuk yo'qlar qatnasha olmaydi. Qibizdaman, qibizda kim qo'ng'iroq qilaman?
Mayli. Kameralar rivojlanib, odamlarning ko'zlariga o'rnatilsa, qanaqa bo'ladi? Ko'ramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Quvnoqlar va zukkolar o'yiniga xush kelibsiz. 2022 yil, ya'ni final va bir biz boshladik. Kameradan tushir. Hakamlardan tushir. Sizlar mı? Bizler emas, balkim sizler. Bizler emas, sizler. Hey! Troya filmida bo'lgan voqea. Davom ettiringlar. Sizler mi? Bizler emas deyapman-ku. Unda kim? Bilmadim. Sizler mi? Ben bunlardan koru oturma bir şeyler. Birinchi shartning yakunida hakamlar bugungi o'yinga 40 million qo'ygan ekansizlar. Biz shu 40 millionni yutib olsak, xayriya ishlariga sarf qilamiz. Xayriya ishlariga deyapmiz-da. To'g'ri. Qolgan 39 millionni o'zlarimiz bo'lishib olmoqchimiz. Rahmat sizlar bilan birga bo'lgan Pegas show jamoasi bo'ldi. Rahmat.